Xizmat safari va malaka oshirish boshqa-boshqa tushunchalardir. O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 166-moddasiga ko'ra ish beruvchi va mehnat jamoasi manfaatlariga doir vazifalarni bajarish, ya'ni malaka oshirish, ratsionalizatorlik takliflarini joriy etish, ishda qatnashish, xizmat safarda bo'lish, tibbiy ko'rikdan o'tish va boshqa hollarda, shuning jumladan maqsadida xodimni ishdan ozod etish shartlari, shuningdek, ana shu davr uchun to'lanadigan kafolatli to'lovlar miqdori jamoat shartnomasida belgilab qo'yiladi. Lekin bu to'lov miqdori o'rtacha ish haqidan kam bo'lmasligi kerak. O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 166-moddasida ham malaka oshirish va xizmat safari alohida-alohida ko'rsatilgan. Xizmat safari va malaka oshirish davrida xodimning o'rtacha ish haqi saqlab qolinadi.